Assalomu alaykum, mani go'zal qizlar jonlarim, barchaga xayrli tong. Men hozir ertalabdan dimiman, uje soat 12 bo'lib qo'ydi. Go'zal chiroyli havo ostida mehmonga ketyapman, Dilruxopanikiga. Katta qizim Shirinoy bu jonisinikida, kichkinam esa Laylo dadasi bilan uyda qolishdi. Men esa hozir sizlar bilan birgalikda Dilapam uylariga mehmonga borib, ajoyib bir qiziq videolar olib kelmoqchiman. Va o'ylaymanki, bugungi kunimiz juda ham maroqli, qiziqarli o'tadi. Havoni qadinglar, rossa ham zo'r havo bo'lyapti, lekin quyosh bo'lgani bilan biroz sovuq. Kurtka shapkalarda chiqdim ko'chaga. Shunaqa gaplar. Qizlar, xabarlaring bo'lsa, o'tgan videolarimda aytgandim, mehmonga borayotganda o'zi bilan mehmon gul ovoladigan qanaqadir odatlari bor. Shuning uchun men ham o'zim bilan buketda gul emas, chunki 3-4 kundan keyin solida tashlab yuboradilar. Mana bunaqangi orxideyaga o'xshagan rossa ham chiroyli bir ajoyib gullar ko'rib qoldim, tufekda ekan va shu gullarni Dilruxopamga sovg'a qilaman. Menimcha juda ham xursand bo'ladilar. Mani o'zimga ham rossa ham ajoyib yoqdi, qaranglar. Juda ham yambichni orxideyani turi ekan. Va o'zim bilan shirinlikni oldim, choy bilan ichganim. Inshaalloh, hozir 15 minutdan keyin mana elektrichkam ham keladi va yarim soatlarda Xorin deb nomlangan shaharchaga yetib olaman. Avvalo poyezdga o'tirishimdan oldin mana bunaqangi personalni kartochkam bor va shu personalni kartochkamni mana bu joyga urib olaman. Ya'ni check-in qilinadi. Registrirovati qilib olaman kartamni. Undan keyin poyezdga o'tirishim mumkin. Bunaqangi kartochkasi yo'q odamlar. Xona uni ko'rib turganingizdek, avtomatlar bor, shunaqangi avtomatdan bilet xarid qilishlari mumkin. Yana bilet xarid qilishayotganda shunaqangi avtomatdan 1 yevroga qimmatroqqa sotib olishadi. Agar onlayn sotib olsangiz, 1 yevroga arzonroq biletni xarid qilishingiz mumkin. Qizlar qaranglar, mana vagonlarga 1 va 2 raqam yozilgan. Bu nima deb o'ylaysizlar? 1 2 raqami bu 1 degani 1-chi klass, 2 degani 2-chi klass. Ya'ni VIP vagon va oddiy vagonlar degani, 2-chi vagon bilan 1-chi vagonda unaqangi katta farqi yo'q, to'g'risini aytsam. Faqatgina narxida farqi bor, 40% ga qimmatroq bo'ladi va 1-klassdagi vagonlarda sidengalari salgina kengroq va bir-biridan uzoqroqda joylashgan. Shugina xolos farqi. Hozir meni elektrichkam kelgandan keyin agar ilojini qilsam, sizlarga ikkala vagonni ham videoga olib ko'rsatishga harakat qilaman. Havo bugun quyoshli, yaxshi bo'lgani bilan, lekin juda ham sovuq. Yo'llar muzlama bo'lish ehtimoli bor. Shuning uchun mana qanaqangidir qum va tuz aralashgan narsa sepib yurishibdi. Chunki suvlarning tepasi salgina muzlagan ekan, hozir qarasam. Odatda o'zi fevral oyi yaqinlashganda, o'zi fevralda anchagina sovib qoladi Gollandiyada havo. Mana bugun уже ancha bilinibdi sovigani. Suvlar ustida ham muzlagan, yaxshigina sovuq. Mani elektrichkam esa hozir 5 minutdan keyin keladi. Va nihoyat mani elektrichkam ham yetib keldi. Ura!
Hello. Qizlar, mana hozir men ruxsat oldim. Birinchi klassga kirib, VIP xonani, mana kichkinagina vagonchamizni ko'rishingiz mumkin. Deyarli hech qanaqangi farqi yo'q. Rangida farq bor xolos. Akkuratni, chiroyli. Endi o'zimni klassimga o'tsam ham bo'ladi. Thank you, Val. Mana ikkinchi klassga o'tdim. O'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Farqi bormi, yo'qmi? Hamma joy chiroyli, akkuratni. Bundan tashqari Wi-Fi'lar ham bor. Bepul Wi-Fi ishlatishingiz mumkin. Hozir mana 13:31 da xorimga yetib boraman. Mana bu velosipedlar ko'pligini qaranglar. Stansiya yaqin bo'lganligi uchun ko'pchilik ishga, o'qishga veli bilan tashab, keyin men poyezdlarga o'tirib ketishadi. Shunga velosipedlar uchun mana parkovkalar tayyor. Velosipedlar o'g'irlash suvchilari juda ham ko'p qizlar Gollandiyada uchrab turadi bu narsani. O'g'irlab sotish biznesi juda ham rivojlangan. Shunga odamlar unaqangi qimmat-qimmat velosipedlar olmaslikka harakat qilishadi. Ayniqsa, nima deydi-anu, ko'chada ko'p qoldiradiganlar bo'lsa, o'shalar unaqangi qimmat velosipedlar olishmaydi. Agar o'zini garaji yoki bo'lmasa magazinga prosta borib kelishga biron-birani nadejniy joyda saqlaydigan joyi bo'lsa, ular albatta qimmat velosipedlar olishlari mumkin. Mamnaqanga eskiroq velosipedlarni o'g'irlab ketsa ham jalqi bo'lmaydi, lekin mana bu velosiped ham chiroyli ekan, qaranglar, moviy rang. O'tgan yili meni ham bir chiroyli veligim bor edi. Rasmini topsam qo'yib qo'yaman hozir. Shu velosipedimni ham uyimizdagidan o'g'irlab ketishgan. Juda ham menga jalqi bo'lgandi. Mana Xoringa 15 minutda yetib keldim, qizlar. Juda ham chiroyli joy bu joylar ham. Hozir men Dilapamni kutib turibman kelishlarini. Birgalashib ketamiz. Uylari yaqin, peshqo'm ketamiz gaplashib. Shunaqa gaplar. Ana Laman opam kelyaptilar. Assalomu alaykum. Blogimga chiqishga tayyormisiz? Здравствуйте. Ой, хайжару dedim. Хорошо, абстант. Абстант. О, хайжару. Это вам. Это вам, опа, Джоном, как вы? Ничего, нормально.
Я вот так вижу, вот эта баба стоит, которая в белых брюках. Ага. Телефон был амбарный заказ. А, вот. Я ее что-то не знаю. Маны добавляли? Еще, и самое интересное, я вот так пересекла дорогу, она посмотрела, увидела меня и вот так вот. Яхшимыз, сіз неге арықанды мақсыз? Помахал, думаю, что-то не то. Харасам, за мной ее подружки. Друга, комедия бопты, да? Я такая... Тудимсыз? Сағлыгіз яхшимы? Это для вас. Сізге ұқшаген чырайлы гүллер. У меня аж слезы из глаз пошли. Смотрите, холодно. Пока снимала. Перчатка, а? Ёк перчатка? На. Ё-ё-ё, болю на это. Я бы не, я так. Мене, біз күтвалдик. Ой, то есть, күтвалдила, бір-бірімізі күтвалдик. Тілопам білян, қарила, қанақа чырайлы жайла, қызлы. Ям яшыл. Ты меня не сняла на этот? Авторские первый раз, да? Дивер-дивер, как поем аппетит. Дома, блогом, да, хама хочу япта, кызля, шо ты салярий. Хама юзыма, омен, дыш япта. Прайвеси, да, прайвеси, я наша. Ой, рахмат, сіз чё, есу қатыпан есу, я ж не шима. Қалила, манги түрчет көлянки кезіп қойапты, ла, рахмат. Просто чыралиге. Шуна қанги ескі биноларыны чыралық реставрация қылышады, лекен бұзып, өзгертіріп, шуна қанги нәрселі қылышмеді, өзгертірішілі қиқатты керетішмеді. Ескі биноларыны сақылап қолышке қар дойым ұрынышады. Мана бұл қорын шахарчасы. Сіздер жонлар, қазір Дилопам кекечіктен олдын, елді сіздерге мамынықанге монументіні көрсетмақчыман. Ұшбу монумент қорында яшаген, ұсымыны мәдді Дилопы? Надин ұсымлі қызге әтілген әке, мәні кәпәліклер білән, кәпәліклер білән толдырылген. Лекін кәпәліклерді қар қыл еллер бары, Дилопы? Это вот потом... Хоза, айты бери болмасам бірінші историясына кейін. Қызыла құллас, бұны тарихы 2008 елі Надин ұсымлі қызыны егетті пүчоғылап өлдіріп қойген екен. У болы жүдейім яқшы көрген қызыны, лекен болады психический расстройствасы болген. Шу сабаптан қыз атнышыңеларыны ұзмоқчы болген. Лекен бала хичан бунарсаге унамаген, қаршы боген. Хулаз бір күн онасы біле геплешмақчы боген қыз. Телефонлашып тұрышкен пайтты, бала кеп қоген. Ва бала білен геплешвалыш үчін аясыге она мән сізге біраздан телефон қыламан, қоңғырақ қывараман деп көп қоген. Ва шындан кейін шу геплешкен ақырге боген. Ва бала қызны... пичоғылап өлдіріп қойген екен. Ва қар елі қайсы ойды Дилопқа марафон? Қар ойы октябр ойды шу қызге әтілген марафон болерген қызылы. Мұна үрекчелі. Мама, у нее фонд, видишь, основала, чтобы этот тейкинг шла. Онасы фонд тәшкіл қыген екен. Ұш бұ фонд нама үшін Дилопқа? Хвелд, этот... чтобы не было насилия. Насилие был маслигучун фонд яратылген экен. Насилие остановится, когда начинается уважение. Хазуравонлик, қачонки хурмат болса тугеді, деп номленген машинақанге бір қызықарлы монумент қойылген екен. Ва ұшбу онасы, шу қызы онасы китап yozgan ekanam, kitobini nomi onajon men sizga qo'ng'iroq qilib yuboraman degan nomli kitob yozgan ekan. Juda ham trogatelna, to'g'risini aytsam, ichlarim juda ham anaqa bo'lib ketdi, yig'lagim keldi, to'g'risi qizlar ko'zimga yosh keldi. Va
Dilepa, menimcha bu kapaliklar shu nasiladan o'lgan odamlarmi? Qarang. Qarang qancha kapaliklar. Bizi O'zbekistonda ham bu narsa bor, Dilepa, bilasizmi? Bizda lekin unaqa ochiq qilmaydi. Bizda mana ba'zi erkaklar bor, ayollarni urib o'ldirgan erkaklar ham bor. Sabr qilib, ko'pchiligi mana yashaydi. Insof bersin. Qaringlar, qanaqa ko'p kapaliklar qizlar. Men to'g'risi shokdaman. Juda ham bir ajoyib bir hikoya. Juda ham ta'sirli. Juda ham ta'sirlandim, Dilruh opa. Men ta'sirlandim. Yana bitta qiziqarli joyni ko'rsatmoqchiman, ya'ni daraxtni ko'rsatmoqchiman. Xorinning eng qari daraxti. Juda ham katta, telefonda kichikroq bo'lib ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin hozir Dilruh opam aytishlari bo'yicha juda ham qari, juda ham ko'p yillar turgan daraxt ekan. Haqiqatan qaringlar, qanaqangi qalin-qalin bo'lib ketgan terisi ham, ko'richkalari. O'zi xorinda juda ham qiziqarli joylari ham ko'p. Xudo xohlasa ochilsa, albatta kelamiz va Dilruh opam bilan aylanib, sizlarga ko'rsatib, tanishtirib, qiziqarli joylarni ko'rsatib ketamiz inshaalloh. Biz esa uyga yo'l olamiz endi Dilruh opa. Ketdikmi? Aha, yuring, ko'ramiz. Mana shunaqangi chiroyli daraxtlar esa ham ko'p. Mana eski xorindagi uylar galantskiy stilda qurilgan. Bunaqangi qurilgan uylarni menimcha hech qaysi bir dunyoning chekkasiga borsangiz ham bir adashtirmaysiz, сразу bilasiz galantskiy uylarligini. Mana eski uylar, lekin ichida odamlar yashadi va qizig'i shundaki, juda ham qimmat, Dilruh opa, bu uylar. Lekin kichkina площади. Kichkina bo'ladi, lekin qimmat. Xorinning sentri hisoblanadi bu joy. Shuning uchun narxlari ham biroz teparoda bo'ladi. Menimcha ko'pchilik bilsa kerak, Heineken pivo brendi ham Gollandiyaga tegishli brendlardan biri. Heinekenda как директора? Это фамилия, как Heineken это в принципе наqada фамильное наследие, типа. Короче, там фамильное передаются по наследству. Ага. Внучкаса, озер катта, это директор, женщина. Ага. И она входит в список самых одна из богатых. По какому номеру, но точно в сотне богатых в мире она стоит. Ясенька. Мам, вот чролики на каре. Мам, вот на маделе, па? Да, Юрий. Бу бинаям монумент, а? Эски монумент. Шо Голландияда эски монументларге джудеям куб ахамият берилады. Биреда 2 марта Open Monument деген мероприятиесі бор. Монумент ачылышы. Ачылышы. То есть, хамы иски монументларды одамларге тақдым етіп көрсетшеді. Тақдым етіп көрсетшеді. Бейпул одамлар борып қараш мүмкін. Зор. Одамларды интересіні қызықтырыш үшін. Қызықтырыш үшін. Тарих білен мәнімче. Тарих білен. Таныштырыш үшін. Бұта монументті ічіде шу o'zini gidi bor, hammasini aytib o'tiradi. Xorinda 4-5 ta shunaqa
avvallarida endi shu shunaqa bashnalardan qaraganda ko'cha endi mana bu как сказать kuzatishgan. Kuzatishgan. Aha. Bu как башня, bu как башня bo'lgan ekanda получается. Aha. Мария Кратурин деген мен ол яқа. Угу. 15-чи асрдан. Угу. Ух ты. Энди эски пайтларда орын энди ана шу ерде, мана шу қолында энди чегарасы болганда, ошанда чегарасыны мана шу су көп вақтыда энди har bitta shaharnimi yoki mana qishloqnimi suv orqali endi shu chegara qilgan suv orqali endi shu bu как сказать природный барьер да природный барьерларды endi Голландияда o'shandan foydalanishgan chunki suvdan Энди душманлар келиши ахамияти кам-ку. Ошонга специально ошо жойларда суу кылган. Аха. Чегараларда. Эми мына шу чегараларда энди катта унака болган, конечно, девор болган. И ар жойда шунака кузатуу адам бар экен чеде. Бу хозир унака гостиница. А, гостиница болуп калганмы? Вау! Вау! Нече пулекен в интернете надо посмотреть, нече пулекен. Зор гостиница боса. Салам! Халесас! Бендруха, по перчаткам я чуть пайлясу, но это у нас... Ой, рахмат. Ширинчалгина, карем бы, да? Карем, карем. Бузге карап тұрыпты. Ой, папугайлар, чуралигина. Зор. Ва, бу вольер Дилруха апамы уйларыны алды да. Боледжонлар үчүн шунакаңгы чыройлу кылып, хакимият тарафынан куруп коюлган, карайлар кызлар, нафакат балалар, балки каттылар хам кызыкыш менен келип, мана карап, кайфиятларын көтөрүп кетишади. Азыр мен жана битти кызыкарлы жойу көрүп калдым. Асылай көрсөтөмүн. Шунакаңгы даражада хайвонларны, табиятты булай жакшы көрүшөт. Ар дайым заботиться кылышат. Кызлар карайлар. Кушлар үчүн хатта уйча хам жасап коюшупту. Зор, э? Жүдө ям зор. Ичке кирип, мана суук пайтларда кирип, бемалол ысыкына Қор яңғырла яқпанды. Отыршады сықыны болып. Бұ ұям ес күйлерден шекіліге. Ма бұ ұй. Да, да, мама бұ. Вот этот вот домик. Неке көрінші ескі көкші әпті ө? В таком стиле офигенно, да? Ну, маете? А вот крыша. Ага. Уже в старом стиле крыша на клиент. Ага. И крыша очень дорогая крыша, потому да? что те зионадию. Уже да, сейчас вот такие крыши чаще всего на клад. Шлогла до кураса. Да. И бударка специально. Специально обученные адамлар керек, шекушаларды енді ремонтировать кылышке. Обработка кылыбы? Заменять кылышке. Потому что
juda ham tez yonadi-yu, shunaqada, kaki bu. Salomaga o'xshaydi. Da, hasamda, salomadan qilingan. Qarang, ha. Shunga etot tez yonadi, yonadigani uchun strahovkalar juda ham qimmat shunaqa uylariga. Nima bu tomlar issiq tutarmikin, shunaqangi qilishadi? Ushanga mash qishloqlarda уже ko'p odamlar qilishmaydi, уже mana например yomon bo'lgan черепица уже qilishadi. Черепицага заменять qilishadi. Конечно. Qimmat narsa. Zo'r. Natural. Bular juda ham natural narsalar yaxshi ko'rishadi. Mana bu uylar ham rosa anaqa chiroyli gollandskiy stilda qurilgan uylar ekan. Zo'r. Kartinkalarga, rasmlarga olib ketadigan joylar ekan-a, Dilapa. Qarang, qanaqa chiroyli tabiati ham, uylari ham. Yana bitta uycha bor ekan mana. Butun kanal bo'ylab mana shunaqangi uylar qo'yib chiqishgan bo'lsa kerak. Bu uycha yozin turadimi? Ha. Juda isib ketsa ham kirib olishar ekanda konditsionerlar qo'yib. Zo'r. Mana yana uychalar bor ekan. Yana o'tta yana uychalar bor ekan. Juda ham chiroyli. Daraxtlari ham bizga chiroyli. Barksiz bo'lsa ham, qarang qanaqa ko'rinishi. Dilapo, shu qorindagi maymashitdagi uylar necha pul primerni turadi narxi? Hozir men sizga aytaman, mana shu serый mashina stoyit, shuni yonida. Aha. O'shani, o'sha 1,300,000 mi shunday edi. Yevro. Da, eto 300 ming yevro. 1,5 yil jato. 1,5 yil oldin. Oldin. Yaxshi, sentr bo'lganiga ham ana qimmat. Ha, sentr juda ham qimmat. Mana bu uylar, например, endi mana bu hozir bu ikkinchi uyma shunday bir tarafdan ikkinchi uy bir yil oldin sotiluvdi 400,000 yevro edi shunda eski hamma narsasini obnovlyat qilish kerak edida o'shani ya'ni eski uyda minusi fundamentiga juda ham anaqa qiyin bo'ladi. Fundament eskirgan bo'ladi, keyin strahovka qilish ham qiyin bo'ladi deyshadi. O'shalar, ha, eski uylarni. Remonti ham juda ham qimmatga tushadi deyshadi. Chunki men bu особенно agar bular buncha monument emas, mana xorining ichida monumentlar endi u государственный monument bor. O'shalarni tashqi tomonidan ishlamoqlash mumkin emas. O'sha o'zgartirish mumkin emas. Qizlar qaringlar, oxirgi kunlari mana quyoshlar chiqqanligi uchun sovuq bo'lishiga qaramasdan уже daraxtlar kurtik ochishni boshlabdi. Kurtik tashlabdi. Tabiat bahor keldi deb o'ylayapti уже. Kurtiklarni qaringlar, qanaqa ko'pkina bo'lib ketibdi. Ajoyib. Bir 1578 yılda kurulgan ekan, Dilapa. Bu ham monument. Bu monument orqali mamlakangi mostdan o'tsa bo'lar ekan. Hay. Monumentni uchida o'tirib olib, kanalga qarab nazorat qilishgan deb bo'lchaydi. Bu boshida bu endi monument, endi bu boshida o'sha bashni bo'lgan, mana bu ko'prik bo'lmagan. И faqat smotrovoy bashni bo'lgan. Keyin chalik 16 veki, по-моему, 16 asrda уже keyin mana shu ko'priklarni qilgan, keyin mana bu port mana
двери да поставили. Ага, дарвозаларини. Пушка. Катта дарвозаларни қўйишган. Мана пушкага ўхшатган, кичиккасидаги. Да, да, да. Пушка ҳам бўлган, да, наверное. Мана шу сув чиқса керак. Ҳай. Хуб бейзах. Анақа ичидан сув чиққан бўлса керак, қаранг. Ичидан қанақа бўлиб трубочкалар турибди. Может быть, тогда это были пушки, потому что возможно. Это же не только смотровые башни были, но и, например, Шмалакиян, да, уже Вахранга тоже ваша пушка надо стоять. Bu joyam otel qilib qo'ygan bo'lsa kerak. Yo'q. Yo'q, otel bo'lsa odam yashaydi. Aha, nazorat qilib tursa kerak. Dushmanlar. Aha. Juda chiroyli. Rahmat. O'rinni kichkina tarixidan birini bilan bizni tanishtirganingiz uchun. Zilapur. Hali havo yaxshi bo'lsa agar. Ketdingmi uyga? Havo yaxshi bo'lsa agar. Yana boshqa joylariga kelamiz bu holatda. 4 ta 5 ta hovlida uchroy uylari bor, uylar bor. O'shani tarixini ozroq bilaman. Aha. Ko'rsatamiz. Xudo xolasa. Tansim bo'lsa. Zahr. Смотри, твоя кауза. Да, qizlar jonli, Dilruh opam uylariga keldik. Ularni xo'jayinlari Galant, ismi Edvin va ular turmush qurishgan. Yaqinda to'ylari bo'ldi va ishxonalarda mamnaqangi tilak bildirgan, chiroyli daraxt sovg'a qilishgan ekan va qaraylar. O'zbekcha birgalikda baxt deb Google'dan topib yozishgan, hattoki sevgi deb ham yozgan yurakchalarni hozir ko'rdim. Mana. Qaraylar, juda ham yoqimli, esda qolarli zo'r podarok bo'lgan ekan. Bu Dilruh opamning kollektivlaridan berilgan esdalik sovg'a. Va ismlari yozilgan mamnunqangi chiroyli esdalik uchun sevgi ramzini ko'rsatib turuvchi statuetka ham sovg'a qilishgan ekan. O, o'zbek kelinam bor ekan-a, Dilapa. Bu kelinchi yaponiyalikmi? Kitoyskaya. Dilruh opam xo'jayinlari har xil davlatlarga boradilar ishlari bilan va menimcha o'sha yerdan har xil statuetkalar, esdalikka narsalar olib kelsalar kerak. Yuzna Afrikada juda ham mashhur. Beshta o'sha bu mashhur beshlik, mashhur beshtalik hayvonlar to'plami ekan. Buni Afrikaga borganlarida olib kelishgan ekan. Yuzna Afrikani mashhur narsasi edi. Aha. Simvollaridan. Zo'r. O'zbekligimizni unutmagan holda mamnaqangi o'zbekcha ugalok ham tayyorlab qo'ygan ekanlar. Faqat bu ham o'zbekmi, Dilruh opa? Ma bu ukrainets. O'zbekchaga qo'shib qo'yibsiz-a? Это я на Украине месяц на учёбе, когда была. Зор. Зор, juda ham chiroylik. Juda o'zimizni o'zbek ayollarga o'xshatib qo'yishganda. Zor. А мабушка тулкачи? Это уже наш Хитойдан. Кул булан. Ух ты. Қолда ясатылган, Хитойдан келган шкатулка экан, қайрли қизлар. Жетте чирайли. Ай, мой, а? Мой. А вот на подоконнике тоже есть такая. Qizlar, qaraylar, derazalardan mana ko'rinish. Hali sizlarga ko'rsatgan, birga ko'rgan valiyarimiz. Juda ham chiroyli ko'rinish. Zora, qaraylar. Juda ham chiroyli.
Дила, помимо картины Зорики, не? Ольма хан. Мана Кайну. Кайнанес. Кайнана. Саксан Кида. Хобби, яньи хобби. Икилдан биол яньи хобби ларбор. А шунака бушвах ларда, инду бушвах ларда пенсия даю. Инда уйда утргиандан кура, инда яньи хобби отчилган, шо картина. Шада. Карин чирали. Просто любительский, ама ургемагенечка. Вообще, ургемаген, она вообще такая талантливая. Ишкайрдан ургемаген, узы караб, и она какой-то шкилдерс клуб, то есть как бы у них вот... Клублар бар, рассомлар клубларга катнашсалар керек. У жерде бу советлар беришади. Ну так, она сама. И вот эту картину смотри, вот эту тоже она нарисовала. Она вообще... Ух ты! Очень талантливый. Озамана Ван Гог, Рембрандт, вот он самый знаменитый, оно буюки рассомля Голландиядан келип чыккан. Мамчы шу Голландияда туулуп деген адамларда канакадыр бир рассомчилик таланты туулуш, юкуш хафы бар шекилли. Ха, просто биз Марга хайрон боламыз. Ага. 82-ге кирип, ага. Hiç qayerda образование hiç nima olmasdan o'zidan o'zi odam qilib chiroyli qilib mana Shirin ham o'zi hech qayerda o'rganmadi katta qizim juda ham chizish yaxshi ko'radi-ku mana chiroyli ham chizadi shunda qizlar jonlar videom juda ham uzun bo'lib ketmasligi uchun ikkiga bo'ldim va sizlar anchadan beri so'ragan iltimosingizni videoga olishga harakat qildim. Keyingi videoda albatta ko'rishingiz mumkin. Yana bir kunni men bilan birga o'tkazganingiz uchun minnatdorman. O'zingizni ehtiyot qiling va ko'rishguncha.